10 yillik tajriba, sifatli xizmat va ishonchga munosib, o'ziga xos takliflar. Vodiy viloyatlarida istiqomat qilayotgan yurtdoshlarimizga o'zining ana shunday xizmatlarini taqdim etib kelayotgan Ishonch kredit savdo markazi bugun Andijon viloyatining Izboskan tumanida o'zining 23-chi filiali faoliyatini boshladi. Andijon viloyatining Izboskan tumani markaziga kelgan kishi diqqatini Ishonch kredit savdo markazining binosi o'ziga tortishi tabiiy. Bino barcha zamonaviy qulayliklarga ega. Aholi talab va istaklaridan kelib chiqib, muddatli to'lovlar asosida mahsulotlarning bir dunyosi taxt qilib qo'yilgani ko'zni quvontiradi. Bugundan boshlab Izboskan tuman aholisi ushbu savdo markazimizda 7000 xildan ortiq mahsulotlarni qulay shartlar asosida muddatli to'lovga xarid qilish imkoniyatiga ega bo'lishdi. Savdo markazimizda O'zbekiston Respublikasi milliy mahsulotlardan tashqari xorijdan olib kelingan mahsulotlar ham sotuvini amalga oshiramiz. Ishonch kredit savdo markazida aynan sizni didingizga mos bo'lgan sifatli musiqa jihozlari, maishiy texnikalar, mehmonxona va oshxona uchun ishlatiladigan idishlar, farzandingiz uchun kerakli bo'lgan boshqa jihozlar, mebellar, choy shablar, umuman olganda ro'zg'oringiz uchun nima kerak? Barchasi Ishonch kredit savdo markazida muhayyo. Sizdan talab qilinadigan esa faqatgina tanlovni o'zi. Zamon shiddat bilan rivojlanyapti. Mamlakatimizda tadbirkorlar tashabbuslari uchun yaratilayotgan keng imkoniyatlar samaralariga barchamiz guvohmiz. Ishonch kredit savdo markazining savdo filiallari faoliyatini yo'lga qo'yilishi esa aholi turmushidagi kamchiliklarni oson va qulay usullarda hal etish imkoniga egaligi bilan muhimdir. Haqiqatda xalq bob narsalar nihoyatda ko'p. Ro'zg'ori bob narsalar ko'p. Men o'zim telefon oldim, masalan. 5000 ketdi-da, shartnomamiz rasmiylashtirildi. Men qiynalmadim shartnomalarda ham. Mahsulotlar nihoyatda sifatli, a'lo darajada. Keringlar Ishonch kredit markaziga, savdo markaziga kelinglar, ishonchingizni yana bir hosil qilasizlar. Ishonch kredit savdo markazi jamoasi o'z oldiga yurtdoshlarimizga talab va istaklardan kelib chiqib, sifatli xizmat ko'rsatishni maqsad qilib qo'ygan. Kompaniya 2020 yilda Farg'ona, Andijon, Namangan va Toshkent viloyatlarida 15 ga yaqin filiallarni ishga tushirgan bo'lsa, tez kunlarda respublikamizning Sirdaryo, Samarqand, Buxoro, Xorazm, Qashqadaryo, Navoiy va Jizzax viloyatlarida ham o'z filiallarini ochishni rejalashtirgan. Ushbu harakatlar samarasida aholi bandligini ta'minlashda ham ijobiy natijalarga erishilyapti. Bugunga qadar savdo markazi va uning filiallarida 1000 ga yaqin yangi ish o'rinlari yaratilgan. Ishonch kredit savdo markazimizda omadli kun, tashabbuskor mijoz kabi bir qator aksiyalar ham mavjud. Servis xizmatlari bir oy muddat ichida mahsulotlarimizni qaytarib olish imkoniyatimiz ham mavjud. Barcha mahsulotlarimizga kafolatlar taqdim etib boramiz. Ishonch kredit savdo markazida mijozlar vaqtini tejash har doim diqqatlar markazida. Siz savdo markaziga tashrif buyursangiz, xarid qilgan mahsulotingiz uchun hujjat rasmiylashtirishga atiga shaxsingizni tasdiqlovchi hujjat, ya'ni pasport kerak bo'ladi xolos. Pasportingizni xodimga berasiz, xarid qilgan mahsulotingiz uchun atiga 15 daqiqada hujjatlar rasmiylashtiriladi. Mahsulotni uyingizga olib borib berish, o'rnatish va o'rgatish xizmatlari savdo markazi tomonidan sizga bepul taqdim etiladi. Obor berishlari bepul, o'rnat berishlari bepul ekan. Mana bizga ham xaladelni, gaz piltalar kerak edi, keldik. Mana juda ham sharoitlar yaxshi ekan. Bitta pasport asosida hamma yo'q berilar ekan. Unaqa oshiqcha dokument, kartalar qilish shart emas ekan. Chiroyli mana ishonch hosilini qilib, bizga xalqimizga shunchalik sharoitlar yaratib beribdi. Oldin bor edi-yu, bunchalik emas edi. Mana hozir sharoitlar juda ham yaxshi. Chiroyli narsalar, ro'zg'orbob narsalar bor ekan. Ishonch kredit savdo markazi uchun mijozlar ishonchi hamisha muhim. Taqdim etilayotgan mahsulotlarda eng avvalo sifatga alohida e'tibor beriladi. Zamonaviy xizmat, hamyonbop narxlar, xarid uchun qulay sharoitlar. Ishonchda barchasi bor. Savdo markazimiz ishga tushish munosabati bilan Izboskan tumanidagi 65 nafar yoshlar ish bilan ta'minlandi hozirgi kunda. Biz bu yerga ishga kirib, xodimlar uchun hamma shart-sharoitlar yaratilganini ko'rdik, bildik. Juda ham bizga yoqdi. Asosiy maqsadimiz bizni aholimizga chiroyli xizmat ko'rsatib, bizga shu narsani o'rgatilgan. Kelgan bizga mijozni chiroyli kutib olib, xushmuomalali bo'lib, chiroyli kuzatish. Barcha zamonaviy xizmatlarni o'zida mujassam etgan Ishonch kredit savdo markazi o'z imkoniyatlarini yanada kengaytirmoqda. Vodiy viloyatlarida istiqomat qilayotgan yurtdoshlarimiz ishonchiga sazovor bo'lib ulgurgan Ishonch kredit savdo markazi oldida Toshkent viloyatining Chirchiq hamda
Olmaliq tumanlarida o'z faoliyatini yo'lga qo'yishni maqsad qilgan. Demak, bizning oldindagi manzilimiz Toshkent viloyati. Shunday ekan, Ishonch kredit savdo markazi ortiqcha ta'rifga muhtoj emas. Keling, ko'ring, o'zingiz baho bering. Ishonch kredit savdo markazi. Sifatni xush ko'ruvchi nozik tabli yurtdoshlarimizning munosib tanlovi.